Ana chiqdik. Yuringlar. Bu yoqqami? Lekin Bu yoqqa. O't, o't o'rta. Qara, qoqilib tushma yana. Aha. Yur. Yotishini qara. Bechora o'rtog'im. Tirikmikan? Tirik bo'lsa kerak. O'rtoqlarim, meni sanoqli kunlarim qoldi. Sizlarni chaqirganimdan maqsad bu joylarda qolib ketmay. Iltimos, meni olib chiqib ketinglar. Hayotimni so'nggi onlarini sizlar bilan o'tkazmoqchiman. Xuddi haligi bolaligimizda o'tkazganimizdek. Bu meni so'nggi tilagim. Yo'q demanglar. Olib chiqib ketinglar meni. Olib chiqib ketinglar, iltimos. Kelinglar. Qani, olib chiq sekin. Давай, давай. Ketdik, ketdik. Orqaga qara, hech kim yo'qmi? Yo'q, hech kim yo'q. Xavotir olma. Ketdik. Olib chiqib ketamiz sani. Shunday. Kechagi sovg'am yoqdimi? Shunaqami? Yo'q, e? Yoqishini bilardim. Bu yoqqa, bu yoqqa. Tezroq. Ey, arzimaydi. Hozir, to'xtab tur. Ha, 95 aloqada. Nima? To'xtalaring. Sekinroq ketdik. Ehtiyot bo'ling. Eshikni och. Riqsib o'tira qol. Sekinroq. Botir, tez tez harakat qil. Qorovul chiqib kelyapti. Bo'la qol, bo'la qol. Qani? O'ynayotganim yo'q-ku hozir. Ha? Ana keldi, aytdim-ku, qaragin, nima qilamiz? Mayli. Tezroq och eshikni. Voy, hozir. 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 Och! Bo'la qol.